Opa yaxshimisiz? Rahmat. Operatsiyamiz ham yaxshi o'tdi. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Rahmat. Rahmat. Sizlarga ham rahmat. Sog' bo'ling. Farzandlari shu yerdami? Ha, shu yerda. Hammasi shu yerda. Agar iloji bo'lsa, meni oldimga bir kirib ketsa. Ha, mana ukam bor. Agar gapingiz bo'lsa, aytavering bemalol. Aytavering. Men borman-ku. Nima gap, ukajon? Nima desam ekan? Bizda shu shunaqa gaplar borki, uni faqat farzandlariga aytiladi. Shuning uchun o'zlari kirsa yaxshi bo'lardi. O'zimizga aytavering. Nima gapingiz bo'lsa, agar hisob-kitob bo'lsa, mana ukam turibdi. Aytavering, bizni o'rtamizda bir-birimizdan yashiradigan sirimiz yo'q. To'g'ri, to'g'ri. Aytavering. Tinchlikmi? Tinchlik. Tinchlik desa ham bo'ladi. Demasa ham bo'ladi. Opa farzandlaringiz kirsin. Yo'q. Farzandlarimga aytishingiz shart emas. Nima bo'lsa ham o'zimga ayting. Men sizni tushunmadim, ukajon. Xullas, og'ir yurak jarrohligidan keyin bunday kasallar bir yil uzog'i bilan bir yarim yil umr ko'rishadi. Operatsiya yaxshi o'tdi dediz. Hammasi yaxshi dediz. Endi bu nima deganingiz, ukajon? Shuning uchun farzandlari kirsin degandim-da. Tushunmadim. Rahmat. Opajon, hayajonlanmang. Sizga hozir aytdim-a. O'zi aytmasa ham bo'lar ekan. Yo'q, yaxshiman. Hammasini tushundim. Faqat Opajon, xavotirlanmang. Hammasi yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Bolalarimni otasiz katta qilganman. Ular bilishmasin. Yo'q. Opajon, to'xtang. Ularga aytishimiz kerak. Yo'q. Ular bilmasa qanday bo'ladi? Sendan iltimos. Aytishimiz kerak ularga. Bilishmasin. Sizdan ham iltimos. Erta indin Elbekni uylantirishimiz kerak. Bo'ldi, opajon. Tushundingmi, uka? Bo'ldi. Siz xavotirlanmang faqat. Sizdan ham iltimos. Shu yerdagi gap shu yerda qolsin. Xo'p. Xudo shifo beraman desa, opa, hech gap emas. So'z bering. Bolalarim bilishmasin. Xo'p, opa. Xavotir olmang. Mana shu gap shu yerda qoladi. Ona bu dunyodagi eng aziz zotdir. Onalarimiz biz uchun hamisha g'animat insondir. Aziz bolajonlar, tasavvur qiling. Siz o'zingiz bilmagan holda onangizni xafa qilib qo'ydingiz. Qanday kechirim so'ragan bo'lardingiz? Marhamat, Shohjahon. Men mabodo oyjonimni bilmay xafa qilib qo'ysam, yugurib borib, mahkam quchoqlab olib kechirim so'rayman. Meni kechiring deyman. So'ngra oyjonimning kayfiyatlari ko'tarilib ketadi. Rahmat. Marhamat, Sevinch. Men esa oyjonim mendan xafa bo'lganlarini sezib qolsam, darrov ishlarni qilib, oyjonimni xursand qilishga harakat qilaman. Juda yaxshi, barakalla. O'tir. Endi marhamat, Rasuljon. Men hech qachon oyjonimni xafa qilib qo'ymaganman. Agar shunday qilib qo'ysam, o'zimni kechira olmasam kerak. Oyjonimdan qanday qilib kechirim so'rashni dadajonimdan so'ragan bo'lar edim. O'tir, juda ham yaxshi. Yana yangi fikrlar bormi? Oyjon, meni kechiring. Sizni xafa qilishni istamagandim deyman. Yaxshi. Men oyimni xafa qilib qo'ygan paytlarimda hamma fandan darslarimni tayyorlasa, ularni xursand bo'lganlarini sezaman. Juda ham yaxshi. Oyjonim mendan xafa bo'lib qolsalar, men ulardan yaxshilab kechirim so'rayman. Hech bo'lmaganda kechirishlari uchun bitta yig'lab beraman. Qandaydir ayb ish qilib qo'yib, oyjonimni xafa qilib qo'ysam, men ularga har xil kulgili latifalar, voqealar aytib, ularning kayfiyatlarini ko'taraman va shu bilan aybimni yuvgan bo'laman. Agar meni oyim haqiqatan ham hayot bo'lganlarida edi, hech qachon xafa qilib qo'ymagan bo'lardim. Stop. So'zni bergin.
Abdulaziz, hiç kaçan. Oyumda kafa kılışını istemeyen bulardım. Beni keçirin derdim. Şu yapını iki oğlu söz bulana çıkayım mı? Yedinci mertte ol yapmaz. İlbeycan, bunu hakikattenim ayısı yok. Menge oyuna biremem degen de, men bunu mecburlaganım yok. Menge kop degen repetitse kılgen misin? Menge bunu akıl yap deyendi. İlbeycan, mayla kafa bu men, başka bollarımız gepre karışsın. Buldu, kengi bolu koydamız. Bana bunu tutursun. Rejissor Elbek G'aniyevning ona badiiy filmiga bag'ishlangan matbuot anjumanini ochiq deb e'lon qilamiz. Kechirasiz, savolim bor. Umuman mana shu filmdan premyeradan so'ng ko'nglingiz to'ldimi? Albatta, hozircha bahoni xalqimiz beradi. Endi kutamiz. Rahmat. Nima uchun kinoingizni ona deb atadingiz? Otamni vafotlardan keyin katta bo'lsam albatta rejissor bo'laman deb niyat qilgandim. Shu sababli katta bo'lganimda rejissyor bo'lsam albatta onamga bag'ishlab ona haqida bir film suratga olaman degan niyatim bor edi. Prodyuserimiz bilan maslahatlashgan holda shu filmni suratga oldik. Xalqimizga yoqadi degan umiddamiz, chunki tarbiyaviy mavzudagi film, bunaqangi hayotiy, oilaviy mavzudagi filmlar xalqimizga yoqqan, bizning filmimiz ham o'z o'rnini topadi degan umiddamiz. Otangizni filmlara darajasidagi film oldim deb o'ylaysizmi? Yo'q. Chunki otam katta maktabdagi filmlar suratga olgan, men oilaviy, tarbiyaviy mavzuga oid filmlar olyapman. Katta maktabdagi filmlarni ham suratga olish rejamizda bor, 2-3 yil orasida. Menda ham savol bor edi. Nima uchun faqat oila haqida kino olasiz? O'zi bilasizmi, bu yo'nalishdagi filmlar meni ko'proq qiziqtiradi. Oila bu muqaddas, bunday mavzular hech qachon eskirmaydi. Bu janrdagi filmlar ota-ona va farzandlar orasidagi munosabatlarning yechimini topishda va yoshlarimiz orasidagi xato kamchiliklarni to'g'ri ochib berishda xizmat qiladi. Guli Akbar Aliyeva bilan o'rtangizdagi munosabatga bir to'xtalib o'tsangiz. Javob bermang. Savol uchun rahmat. Maylimi, keyingi matbuot anjumanida bu savolingizga javob bersam. Mayli, sog' bo'linglar. Hammaga rahmat. Bo'ldi, tushirdim. Katta rahmat. Arzimaydi singlim. Xo'p, yaxshi bo'ling. Omad. Dugonam siz bilan rasmga tushadi deb iltimos qilgan. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Xursand bo'lsalar bo'ldi. Sen ishingni qilavergin, gaplashamiz keyin. Ya, assalomu alaykum, tog'a. Mayli, gaplasha olinglar. Va alaykum assalom. Hozir bir daqiqa. Xo'p. Xo'p. Men qarajiyman. Labbay tog'a. Sen bilan gaplashib olmoqchiman. Mayli, mayli. Bu qanaqa yurish? Qachon uylanasan? Endi mana shu ikkita kinoni tugatib olay, ishlar ko'p. Ko'ryapsiz-ku, tog'a. Dadang ham mana shu kino deb avariyaga uchrab olamdan o'tdi. Ha, esimda. Bo'lla ketdik. Tezlashinglar. O'g'lim, men ketdim. Dadajon, ketmasangiz bo'lardi. Ertaga ketardingiz. Voy, bugun bormasam bo'lmaydi. Aktyorlarni chaqirib qo'yganman, o'g'lim. Tushunginda. Dada, bugun ketmang, iltimos. Qizim, ey, ertalab yoningizda bo'laman, xo'p? Xo'p. Bo'pti. Bugun kech bo'lib ketdi, ertaga borsak bo'lmaydi. Aralashmagin. Bugun oxirgi kun, bugun syomka qilishimiz kerak, tamam. Ertaga boshqa ishimizni qilamiz. Onasi bolalarga yaxshi qara. Xayr. Yaxshi qolinglar. Bo'pti. Xo'p. Yur. Qani? Yuringlar bolalar. Ketdik. Onangni bilasan ahvolini. Ayniqsa operatsiyadan keyin og'ir ish qilish mumkin emas. Unga yordamchi kerak. Uylanishing kerak, tushundingmi? Yaxshi ko'rgan qizing bo'lsa, men tushunmayapman, yana nima kerak senga? To'g'ri-ku, uylansam mana bu ishlarim qolib ketadi-da. Sen o'zing bilasan-ku, hayotni qanaqa tez o'tib ketishini.
Ge onun ganimet bu 5 günlük dünya bo'lsa, kino pinolarini yig'ishtir. Bo'ldi, men bilmayman, uylanasan. Men safarga ketmasimdan oldin seni uylantirib ketaman. Tushundingmi? Tushundim. Men senga ishondim. Jamil aka, shoshmang. Yo'q, gapni ko'paytirma. Sog' bo'l. O'tirsangiz bo'lardi. Salom ayting kenaymlarga. Bo'pti. Qana, hamma tayyormi? Ha, mana aytgan aktyorlaringiz ro'yxati. Ularni chaqirsak bo'ldi. Ha, bo'ldi, tushunarli. O'zing charchamayapsanmi? Yo'q, shu yangi kinoni boshlashim kerak. Senga ko'z tegmasin, bola. Oyijon, siz o'zingizni ko'p urintirmang. O'zingizni asrang. Assalomu alaykum. Xo'p. Va alaykum assalom, xolajon, qizim. Tez olmasiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyijon. Haligi. Mayli, sizlar gaplashib o'tiringlar, men sizga qo'ng'iroq qilishim kerak edi. Choy ichib keyin qo'ng'iroq qilardik. Hozir kiyimimni almashtirib olay. Ke qizim, sizlarga oshab chiqqandim, ilinib. Mana. Voy, ovora bo'psan-da. Yo'q, ovorasi bor ekan. O'tir bolam, hozir Elbig ham chiqadi, birga choy ichamiz. Yo'q, rahmat, uyda ishlarim bor dozgina. O'shalarni qilib olay, keyin yana chiqarman. Bo'pti. Rahmat, bolam. Xo'p, yaxshi o'tiring, xolajon. Elbekka bilasiz. Necha yildan beri ijod qilaman. Bilasizmi, men ham oilali, farzandli bo'lib, baxtli yashashni xohlayman. 13 yil bo'pti ijod qilganimga. 8 yoshimdan beri. Eslaysiz-a? Ha, eslayman. Mashina qani, mashina? Mashina bor, gaplashdim hammasini. Suv sepadigan mashina bo'lish kerak. Qani? Uni ham aytganman, yo'lda kelyapti, aka. Xo'sh. Epizoddagi qisqani. O'sha qizimiz sal muammo bo'lyapti, de kelish kerak. Muammo bo'lyapti deb qarab o'tirmasdan, olib kelinglar uni. Kutib o'tirishga vaqt yo'q. Xo'p, bo'ladi. Tez top. Xo'p, tez top. Ya, assalomu alaykum. Tuzumisiz? Yaxshimisiz? Mana aka, o'sha aytayotgan qizingiz. Qidirayotgan qizingiz mana. Mana o'sha qiz aka. Nima xizmat bizga? Aka, mana shu qizni kinoga olmasangiz bo'lmaydi. Aka, iltimos. Syomka qilyapmiz. Aka, iltimos. Bitta ko'ring, qulog'imni ham yeb tashadi. Maktabda birinchi o'rinlardi. Shunaqa zo'r talantlari bor. Qizim, ko'rsatib berasanmi mana? Yo, bitta ko'ringsiz. Bitta ko'ring, qizim bajarib beradi. Mana biladi, ashula ishni biladimi? Ashula ham aytib beradi, rol ham o'ynab beradi, she'r ham aytib beradi. Mayli, eshitaylik-chi. Qilib berasan qizim. Ha. Bizning qarindosh o'rmonning shohi. Yo'lbars bekni axir hamma taniydi axir. Ko'ryapsizmi qizimni? Ko'ryapsizmi? Deb qo'yadi go'xo. Ana, mana talant aka. Mana talant. Qarang. Mana. Bo'ldi. Xohlasangiz raqsga ham tushib beradi. She'r ham aytib beradi. Qo'shiq ham aytib beradi. Nima desangiz bajarib beradi. Xo'p degan aka. Buni olmasangiz bo'lmaydi. Keyin bizga 4-5 ta rasm olib kelsangiz, xudo xolasa keyin kinoyimizga olamiz. Yo'q, mana shu kinoyingizni oling, iltimos. To'g'ri kelsa jonimdan olardim, aka. Lekin bu kinoda yo'q. Xohlaganingizni o'ynab beradi. Xo'p deng. Xo'p deng, aka, iltimos. Ana bo'ldi. Mana bugun Oybek G'anifning yana bitta yangi film premyerasidamiz. Ana endi rejissyorimiz Oybek akaga yuzlanamiz. Film taassurotlari haqida. Oybek aka, filmdan keyin qanday taassurotdasiz? Taassurotlar yaxshi. Mana bu 3-chi filmimiz. Endi yaxshi chiqdi degan niyatdamiz. Buni tomoshabinlarimiz ko'rib baho berishadi. Yosh bolalar bilan ishlash qiyin emasmi? Qiyinchiligi ham bor, maroq ham bag'ishlaydi. Rejissyorimiz Oybek ijodlariga omad tilaymiz. Endi bosh qahramonimiz, yosh ijodkorimiz Guliga yuzlanamiz. Xo'sh, film sizga yoqdimi? Yoqdi. Aytingchi, bosh qahramon rolini ijro etish sizga yoqdimi? Yoqdi. Qahramoningiz qanaqa qiz ekan, yaxshi qiz ekan? Yaxshi. Gulixon, bu nechinchi filmingiz? Ikkinchi. Ikkinchi? Juda yaxshi. Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Mashhur aktrisa bo'lmoqchiman. Unda sizga omad. Guliga o'zi o'ynagan filmi yoqibdi. Taassurotlari yaxshi. Ana endi bosh qahramonlarimizdan yana biriga yuzlanamiz. Kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Mashhur aktyor. Kinodan taassurotlar qanaqa? Zo'r. Zo'rmi? Hmm. Elbekning roli o'ziga juda yoqibdi. Endi esa film bosh qahramonlaridan yana biri, kichkinagina yosh ijodkorimiz Amiraxonga yuzlanamiz. Taassurotlaringiz qanaqa? Yaxshi. Yaxshimi, yoqdimi sizga? Ha, yaxshi yoqqan bo'lsa. Amira qanaqa qiz? Qo'noq qizmi yoki mayusmi? Qo'noq. Yana kinoda o'ynash niyatingiz bormi? Hmm. Kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Aktrisa. Aktrisa? Unda sizga omad tilaymiz. Endi aziz muxlislar, Oybek G'aniyevning ijodlariga ulkan omadlar tilaymiz. Ijod qilishdan charchamasinlar. Yangi filmlarni kutib qolamiz. Voy, mana asal qizim, tabriklayman. Asal qizim, kinoda zo'r o'ynabsan, ha? Xudo xohlasa bundan ham zo'r kinolarda o'ynaysan. Qara, qarang, qizingiz chiroyli chiqsa rasmga. Voy asalim, yana o'ynaysanmi? Yana chiqasanmi? O'zimni shirinim, Oybek ekan chaqirsalar, yana birga kelamiz, xo'pmi? Gulini roli yoqdi. Yaxshi o'ynabdi, kinoda. Ha, yaxshi o'ynadi. Ha? Talanti bor.
Oy be aka, mana shu gulni men bera qolay. Dadajon, mana shu gulni men bering. Bora qolinglar. O'ylab ko'rdim, siz bilan oila qurganimizdan keyin san'atdagi faoliyatimni to'xtataman. Oila men uchun muqaddas. To'g'risi, 13 yilda ozmi ko'pmi yutuqlarga erishdim. Bunga rahmatli dadangizni hislari juda ham katta. U kishidan juda ham minnatdorman. Nasib etsa turmush qursak, seni baxtli qilaman. Bilasan, otamning vafotlaridan keyin onam yolg'izlanib qoldilar. Men ularga suyanchiq bo'lib qolganman. Operatsiyadan keyin ahvollari juda og'irlashib qolgan. Men shundan xavotir olyapman. Oila qurganimizdan so'ng, xudo xohlasa farzandli bo'lamiz. Oyjonim nevaralarini bag'rlariga bosishlarini istayman. Ularni juda ham yaxshi ko'raman. Men ko'pincha ishda syomkada bo'laman. Ularning yonlarida juda kam bo'lyapman. Shuning uchun ham men uylansam ulardan kamroq xavotirlanardim, chunki sen yonlarida bo'lasan. Tushunyapsanmi? Ko'nglim tinch, ishim esa a'lo darajada bo'ladi. Biz oilamizni yoshligingdan beri tanib bilib kelasan. Men senga ishonaman. Sen ularga kelinmas, qizlardek. Aka, hech narsa kerak emasmi? Yo'q, ukam, rahmat. Men o'zim aytaman. Xo'p, bo'ladi. Lekin endi aytaveraman. Meni tushunasiz-ku baribir. O'ylaymanki, menimcha to'ydan keyin alohida yashasak yaxshi bo'larmidi? Nima deysiz? Ha, to'g'ri, alohida yashasak bir tomondan bizga yaxshi, lekin hozir oyim ahvollari yaxshi emas. Men kerakman ularga. Tashlab keta olmayman u kishini. Keyin sen oyim bilan yashaysan degani bu seningcha 24 soat u kishi bilan yashaysan degani emas. Bu Lekin Elbekka, bilasiz-ku, uy yumushlarga unchalik yo'qman. Men borman. Iplayolarmikanman? Opam qarashadilar, kelib turadilar har haftada bir. Oyim ham maslahatlarini aytmaydilar. Sen so'rab tursang bo'ldi. Biz hammamiz yoningda bo'lamiz. Qiynalib qolmaysan. Yordam berasiz? Albatta. O'ylama. Qo'yli ko'rishga boramizmi bugun? Boramiz. Men 1-2 soatlarda bo'shab olib borib kelaman. Oyjon, charchab qolmadingizmi? Voy, nega charchayman? O'zim o'rgilay sizdan. Choy qo'yib beray sizga. Rahmat. Endi qizim, bu uyni hamma ishlarini, xizmatlarini sizga topshirdim. Sizniki. O'zingiz bilib-bilib ishlaringizni qilavering, xo'pmi? Voy, yana meni yumushga qo'yib, hamma ishlarni menga qildiryaplar deb o'ylamang. Yo'q, oyjon. Kuchim yetganicha o'zim ham qarashib turaman. Meni ham xuddi o'zingizni oyizdek deb biling. Xo'p, bo'ladi oyijon. O'zingiz yordam berib turasiz. Albatta, albatta. Mana shu shirinlikdek bir-birimizga shirin so'z, shirin til bo'lib yuraylik. O'zim o'rgilay. Va nihoyat, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Tinchlikmi, tinchlik? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Tuzdimisizlar? Gazdamisizlar? Gaz? Svetdamisizlar? Qanaq svet? Bo'ldi. Santexniksiz. Appa. Xo'sh, nima gap? Qayerdasizlar bo'lmasam? Meni tanimadingiz shekilli. Men o'zim tanishtirsam, juda ham taniqlimanki, o'zim tanishtirsam shart emas. Haligi, ne, kinolarni 1 2 3 4 5. Televizorda ko'rgansiz. Siz aktyorsiz-ku? Rejissyor. Sanjar Shodiyev bo'lmoq. Yaşımsız, tuzumsız. Yaşı, uz yaşımsız. Rahmat, Huda yaşı. Bilasın. Siz bilasın mı? Ha, numar. Kızız üçün, bir yarım oy. Mana senaryo yazılgan. Senaryo bor. Bir yarım oy oturup yazganmız. Prodüser tayyor. Kino aktörler tayyor. Lekin siyumke yok. Nima uchun? Sabab, kızız yok. Kızız topulma yaptı. Kızız yok. Ana, telefonuyla uyga qo'ng'iroq qildik, olmaydi. SMS yozdik, javob yo'q. Dugonasi telefonni o'chgan. Vaynetdan pul tashladi, ko'tarmadi. Qo'shilsam olmadi. Nima uchun?
Yok, bordek. Kaçan? Uyga borsak, nemeymiş, nemeymiş? İri koymazmış. Vay, ha, iri şimdi koyma yaptı. Şimdi ne buladı bu? Bir yarım oy ketken umur, halk kinonu kütüldürdü. Vay, beçere. Bizde ise kino yok. Meni kim düşünen, ha? Meni kim düşünen? En kızığı, en kızığı. Prodüser, kinoga pul tikadigan homiy bo'ladi yu. Agar shu qiz o'ynamasa, pul tikmayman deyapti. Eng alami, Zarinani aytdim, yo'q. Unisini aytdim, yo'q. Bunisini aytdim, yo'q. Kinoga chiqmaganlar nima aytdim, yo'q. Yo'q, qizim boshqacha. Qizingiz endi qarang. Pulini qancha desa beramiz. Nimaga yo'q? Erini ham qo'yavering, qaynanasi yomon. Endi qarang. Nima? Mana chorganlar. Ona, ona yok deyişler, mana ona. Uzun siz de ona de bulmaydı, yok siz ca ona da doğru kemiydi yok. Macosi. Yok. Ona mı? Yeni bir olaysam, siz onamaz, opageyen, gereğiliyen doğru kelesiz. Turistin uzun tayyor, onaması, onanı oynası buladığın istirahli ayol. Yok. Şuna kal. Doğru mu? Telefonla yazı olası, suratken çoğu olayım, biz sizi kütamız. Kanda olarken. Kütamız. Yorulmaz siz. Sağ olasın. Uzun ihtiyat kılayım, mayla. Nima demoqchidim? Ismingiz nima edi? Katta kichik kinolarning rejissyori Sanjar Shodiyev, ya'ni Borya. Siz bilan tanishgandan juda ham xursandman. Men ham xursandman. Men yana xursandman. Sizda nimadir bor. Xo'p, sog' bo'ling. Qizga aytib qo'yasiz. Meni kelib ketdingiz, xo'pmi? Xo'p, xo'p. O'zingiz aytasiz. Ixtiyor bo'linglar. Xo'p. Bo'ldi, tayyormi? Tayyor. Yozgor. Demak, so'zlaring esingda. Kayfiyatni zo'r qilib birinchi marta kadrdasan. Haliga so'zlaringni aytasan. Mana shu so'zlarmidir? Ha, shularni. Ungacha joy tayyorlab qo'yinglar. Hammasi tayyor. Aytish tekstingni. Dadajon, oyimni xafa qilmoqchi emas edim. Meni kechiring. Meni kechiring degan joyi esingdan chiqmasin. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Kameraga qaramaysan. Tayyormi Yodgor? 20 minutda keladi. Ha, keladi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Qo'ng'iroq qilib turing. Grimliga qarang. O'tgan safargidek yaltirab qolmasin, tushunarlimi? Yaxshilab e'tibor bering. Xo'p, tushundim. Jasur, sen so'zlarni orqadan aytib turasan. Replika berib turasan. Xo'p bo'ladi. Sen kameraga qaramagin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Hamma tayyora? Ketdik unda. Bo'ldi, bo'ldi, yetar. Bo'ldi. Menga qara. So'zlaring esingda, hushyor bo'l. Esingdan chiqib ketmasin. Hoziroq yordam beras senda. Birinchi marta o'ynashi. Yodgor aka bilan bitta kadrdasan. Demak, yozamiz. Yozamiz. Tayyormisizlar? Tayyormisizlar? Kamera, motor, boshladik. Dadajon, oyimni xafa qilmoqchi emas edim. Bilmasdan xafa qilib qo'yma. Meni kechiring. O'g'lim. Onani xafa qilish yaxshi emas. Sen qaytib bu xatoni qilma, tushundingmi? Uyga borganda albatta ularni xursand qilishga harakat qil, xo'pmi? Xo'p. Va'da berasanmi? Meni kechiring, dada. Mayli, ketdik. Stop, bo'ldi. Yaxshi, yaxshi olindi. Xullas. Qaynanang nima desa, aytganini qilsang, boshingga chiqib oladi. Eng yaxshisi nima desa ham, xo'p deginda, o'zingni bilganingni qil. Agar chakagi o'chmasa, borginda domlaga og'zini yumdirib qo'ygin. Xo'p, tushundingmi? Xo'p, oyijon, xo'p. O'zing borgani uyalsang, ikkalamiz birga o'tib kelamiz to'g'riga. Xo'p, oyijon, ko'p aql o'rgatavermang. Nima qilish o'zim bilaman. Ha, bo'pti, o'zing ixtiyor qil. Nima qilyapsiz? Suv sepib. Bering, bering, bering. Ha, yo'q, a. Keliningiz qarashmayaptimi? Ha, qo'yaver, u ham o'zini ishini qilayotgandir. Guliya, qaramaysanmi oyimga? Kuni bo'yini mish qiladi uyda, a? Voy. Ovozi chiqyapti Guliyani. Nima bo'ldi ekan? Tinchlikmi? Voy, Guli, qizim. Voy. Voy, kelin jonim. Oyjon, nima bo'ldi sizga? Qaltirib ketyapman. Voy, o'lay. Voy. Doktor chaqirsa ham ekan-a? Anu, o'zimiz shifokorimiz bor edi-ku.
O'shanga SMS yozgandim, kelaman degandi. Uni kim kutadi, chaqirish kerak. Yo'q, mayli, mayli, o'sha doktor kela qolsin. Men hozir damingizni oling, bir pas uxlab turing. Hozir issiqqina choy damlab kelaman. Ha, bo'pti. Men ularni kutib olaman. Hozir, hozir. Bo'pti, yuring. Voy bolam, ey. Oyjon, gulini toliqtirib qo'yganingizni qarang. Voy. Shunaqa ko'p ish qilavergandan charchab qopti-da. O'g'lim, guli ko'p ish qilayotgani yo'q. U bilan tepa-teng o'zim ham qilyapman. O'rintirib qo'yganim yo'q, bolam. Endi u aktrisa bo'lsa ko'p tushunmaydi-da. Uy ishlarini, oshxona ishlarini siz o'zingiz ozgina yordamlashib turing. Iltimos, oyjon. Xo'p, bolam. Hozir choy damlab oboraman. Bo'pti, men ichkarida bo'laman. Xavotir olma. Bunday kasallar bir yil, uzog'i bilan bir yarim yil umr ko'rishadi. Suz bering. Bolalarim bilishmasin. Elbeke, mana 3-4 ta filmlarda birgalikda ishlaganmiz. Juda ham muvaffaqiyatli chiqqan. Hozir yana bir ajoyib fantastik janrda haligi film ssenariysini yozganman. Bir shuni o'qib ko'rsangiz, balki sizga ma'qul bo'lar. Endi bilasanmi? Bunaqa yangicha yondashuvdagi tasvirlar albatta bo'lgani yaxshi. Lekin men 2-3 ta film kino suratga olib shu narsani bildimki, bizning muxlislarimizga baribir hayotiy filmlar ko'proq yoqadi. Shuning uchun men bilasanmi, bundan buyog'iga ota-onalarimiz, mehr-oqibat, yoshlarimizni ko'proq tarbiyaga chaqiradigan mavzularda kino olishga harakat qilaman. Nimaga desang, chunki bizning muxlislarimiz shunaqangi asarlarga ko'proq muhtoj. Shuning uchun sen harakat qilgan shukrat. Shunaqangi mavzularga menga ko'proq yozib berishga iltimos qil. Mayli, mayli, men siz aytgan ham qilaman, lekin siz buni bir o'qib ko'ring, balki ma'qul bo'lar sizga. Yo'q, men buni albatta o'qiyman. Lekin sen harakat qilgan o'sha talabimdagi ssenariy yozishga, xo'p? Xo'p, mayli, rahmat. Xo'p, xo'p aka, sog' bo'ling. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshiman. Charchamayapsizmi? Ukam charchatmayaptimi? Uni qo'yaver. Kelganing yaxshi bo'ldi. Juda ham sog'inib ketgandim. Lekin ozib ketibsan. Yo'q, ozibmanmi? Ozgansan. Ojon, bilasiz-ku, uyimchilar degandek. O'shanga ozgan bo'lsam kerak. Yo, qaynanang qiynayaptimi? Yo'q, qiynayapti bilaman. Qiynayapti, qaynanang qiynayapti seni. Qoningni ichyapti qizim. Qoningni ichyapti seni, bilaman-ku. Yo'q, javunchalik emas. Voy, sen bilmaysan, lekin men bilaman-ku, uni 24 soat senga ish buyurib qo'yib, o'zi u yog'im olyapti, bu yog'im olyapti deb yotib o'tirdi. Men bilaman uni pismiq qilib, men ekanman-da. Oyjon, oshirib borasiz-da, men o'zimni xafa qildirib qo'ymayman, bilasiz-ku. Men ekanman-da indamaygina hamma ishi qilib yuraveradigan. Voy yomon pismiqlagan qaynanang sen berilib ketmagin u qaynanangga. Oyi, kunora yuboradilar uga. Kunora kelaman. Nima qilasiz, unaqa gaplarni gapirib? Bo'yasiz. O'zidan gapiring undan ko'ra. Holiyam men uchun kichkinasan, bilasanmi? Qani yubormay ham ko'rsin-chi. Men senga aytmoqchimanki, ja ishga o'ralib qolma. Faqat o'zingni yaxshi ko'r. Ты красавица, знаешь, qozonga yaqin yuravermagin. Oyi, bo'ldi, men ketishim kerak. To'xta. Kech bo'lib ketdi. Qarindosh urug'lari kelarkan bugun. Ovqat qilishim kerak hali ularga. Voy qizim bechora, shuncha odamga ovqat qilasanmi? Lekin qozon tovoqqa yopishib qolmagin, kerak bo'lsa tayyor ovqatni men senga jo'natib yuboraman. Oyjon. Ovora bo'lib nima qilasiz? Yaxshi o'tirsangiz, tinch o'tirsangiz bo'ldi. Men ketdim, ovqat qilishim kerak. Agar senga biror narsa kerak bo'lsa, darrov qo'ng'iroq. Oyjon, xo'p. Nima yeging, ichging kelsa xabarini ber. Xo'p. Yana nima demoqchiydimi? Esimdan chiqdi. Ha, bo'pti, yaxshi bo'ldi. Bu sizlarning birinchi filmlaringiz. Shuning uchun ham juda ehtiyot bo'lib rolni o'ynash kerak. Kastingdan sizlarni tanlab oldik. Shuning uchun hozir so'zlarni bergan. Bitta-bittadan so'zlaringizni berib chiqamiz. Hayajonlanmasdan, shoshilmasdan, hammalaringiz qo'llaringizdagi tekstga qarab o'zlaringizni rollaringizni o'qib berasizlar. Siz chiroyli qilib grim qilasiz. Xo'p, bo'ladi. Hamma bolalarni grimda xuddi o'sha holatlaringizni ko'rib olamiz hammangizni. Siz tekshirib olasiz. Hammasini. Bo'ldi, hammasini tekshiraman. Kameraning oldida. Iltimos, hayajonlanmasdan o'ynab beringlar. Bugun rollaringizni menga ijro etib berasizlar. Qani tekstni beringchi. Kunlaringiz, seniki birinchi kun.
Sen ikkaling üçüncü kun. İkkalarınızı kadrlarınızı bir kunda. Seninki oxirgi kun. Hamma seni kunini eslab qoldi. Eslab qoldi. O'zingizlarni ham esingizda qolsin. Bu grimda xuddi kinoda qanaqa bo'lsa o'sha ko'rinishda bo'linglar. Xo'pmi? O'sha aytilgan kiyimlarda kelasizlar. Xo'p. Hozir kameraning oldida bitta-bitta so'zlaringizni aytib beringlar, men keyin video probani ko'rib olaman. Meni oldimda hayajonlanib qolmanglar. O'zingizlar tayyorlanib ko'ringlar. Hammalaringiz bittadan, xo'p? Qani ketdik. O'rta Osiyomkaga olib boraman deding, olib borasanmi? Do'stim, o'zi shundoq ham odam ko'payib ketyapti. Kecha olib boraman deganingga keluvdim-da. Bo'pti, Alisher, unda ertaga rejissyor bilan gaplashib ko'rib, senga qo'ng'iroq qilaman. Xo'p, qo'ng'iroq qilarsan. Bo'ldi, bo'ldi. Mahallagacha gaplashib o'tiramiz. Bo'pti, bo'pti. Jasur? Jasur? Qachon odam bo'lasan? Sen mana bu telefoning bilan juda ko'p gaplashasan. Necha marta aytganman telefonda ko'p gaplashmagin deb? Naushnigingni ham bo'yningga osmagansan, a? Senga necha marta aytganman? Mana shu naushnikni deb, telefonni deb, ko'chada qanaqa voqealar, avtohalokatlar bo'lyapti, sen esa tushunmayapsan. Aytganimni qilasanmi, yo'qmi? Yo'q, sen bola buzilyapsan. Agar buzilmaganingda mana shu quloqsiz bola bo'lib ketishmagan bo'larding. Men hayronman, nima qilishga hayronman? Yo'q, men senga bir marta aytdim, ikki marta aytdim, uch marta aytdim, yana nima qilishim kerak? Seni mana shu syomkang buzyapti. Syomka deb matematikaga bormayapsan, syomkang deb sportga bormayapsan, syomkang deb umuman yo'ldan chiqqansan. Hammasiga mana shu pochchang sababchi. Ha? Bo'lmasa pochchangnikiga borib yotvor. Bor, ko'chib ket, o'sha opangnikiga ko'chib ket. O'sha pochchang buzyapti seni. Minerva buzitishyapsan. Man minervim chiqsa nima deyotganimni bilmay qolaman. Esirlashib qoladi. Nima deyotganimni mana to'ydirding mana. Nimadir demoqchi edim yana. Hey, ahmoq. Ana bu. Assalomu alaykum buvijon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi. Yaxshimiz oyijon. Sog'ligingiz yaxshimi? Yuragingiz bezovta qilmayaptimi? Sal pal. Voy oyijon, bugun mana shu yaxshimisan? Rahmat. Nevaringizga qarab tursangiz. Ha. Kechiroq kelamanda, maylimi? Ha. Ha, bir piyola choy ichib ket. Yo'q, boray, ishlarim ko'p. O'zingiz ehtiyot qiling, xo'pmi? Xo'p. Ha, aytgancha oyijon, agar u bir narsa kerak bo'lsa, menga qo'ng'iroq qiling. Keyin o'zingiz ishlarni qilmasdan anavi keliningizga qildiring, xo'pmi? Bo'pti oyijon. Xo'p. Oy qizim, Gulixon, beqa bir qaravoring. Bir choy nakkina ko'k choy damlab bering. Qon bosimim ko'tarildi shekilli, masam. Oyjon, kelganimdan keyin damlab berarman. Qayerga ketyapsiz? Erizdan so'radingizmi qizim? Oyi, biz gap-ketdi odamlarmiz-ku. Bir-birimizni hurmat qilamiz, tushunamiz. Mayli, men ketishim kerak oyjon. Kelib damlab beraman. Bolama, bolama. Ay. Ay. Rustam. Labay buvijon. Behqa ke bolam. Ha buvijon. Masam bo'lmayapti. Qo'shnimiz Durdonani chaqirib chiq. Xo'p bo'ladi, hozir. Tez bo'l. Buvijon. Durdona opam uyda yo'q ekanlar. Yoki oyimga telefon qilaymi? Ha, mayli. Hozir buvijon. Oyjon. Oy, assalom. Yaxshimisiz? Sog'intirib keladi. Menga bering. Men o'zim maqillik qizalog'im. Assalom. Oyi. Bir yangilik bor sizga. Assalom, ayt. Eshitib, o'zim ham hayron qoldim. Ayt, ayt, gaplaring bo'lsa gapir. Nima ekan? Oyjon. Ha? Yaqinda nevarali bo'lasiz, oyjon? Ha, nevarali bo'laman. A? Nevarali bo'lasiz, oyjon? Zo'r yangilik. Zo'r yangilik. Nimadir deshim kerak edi. Bering oyjon, menga bering. O'tiring oyjon. Xo'p, o'tiring. Zo'ra oyi. O'zim o'rgilay sendan. Xursand bo'lib ketyapman. Birinchi eshitib ichimga sig'madim oyijon. Jonim qizim-a. Voy bolam-a. Nevaringiz bo'ladi. Bujon, bujon deb yugurib kelaveradi bizga. Voy! Mana yegilik. Zo'rku. Haliga gullar, radomga gullar olib boraman. Zo'r mashinalar olib boraman. Jurnalistlar, press, intervyu. Hamma yana gullar bilan bezatib tashayman. Voy! Voy, rahmat.
Rahmatim, zor, zor yangilik. Men uchun baxt, baxt. Oy jonim ey. Oy, lekin o'zing yeblolarni kelsan. Oy jon, yosh bo'lamasman. Qiynalib qolmaysanmi? Yo'q, oyi. O'zing bolasan, ko'p kechagina mana bu yerda chopqillab yurganding. Oyi, yeblolarni kelsan. Ham yeblab qiynalasan, juda qiyin. Bugun qolasan. Oy jon, bugun ketaman. Yo'q, bugun qolishing kerak. Hozir bilan restoranga boramiz, keyin ketaman. Oyjon, ha? Ana u qizil olib kelgan ko'ynagimni kiyasiz bugun. Kiyamani. Nimadir demoqchi edim. Oyjon, yuring, o'zim olib beraman, yuring. Yuring, oyi. Ya, assalomu alaykum oyjon. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Va alaykum assalom, kim? Siz yaxshimisiz, opa? O'zing yaxshimisan? Rahmat. Nima kayfiyatingiz yo'q, tinchlikmi? Menga qara, aka. Bitta xotinga so'zing o'tmay qoldimi? Nima bo'ldi, tinchlikmi oyijon? Oyimni bemorligini ko'rib turibsan. Xotining? Opa, biz yosh bola emasmiz-ku, gapirayotgan gapingizni qarang. Aql o'rgatib oilamizga ko'p aralashyapsiz. Hammasi yaxshi. Nimadir ish qilayotgan bo'lsa, mana oyim o'zlari menga aytardilar. Nima? Tushunmadim. Seni tanimayapman, aka. Qachondan beri sen xotiningni yonini oladigan bo'lding? Opa, keling urushmaylik. Charchaganman, syomkadan kelyapman. Ertaga gaplashaylik bemalol bo'lib. Soat necha bo'lganini bilasanmi? Xotining hali kelgani yo'q. Akelingiz oyisinikida, bozorga ketmagan. Hey, hey, bo'ldi. Mana onasinikiga ketibdi. Tinchlik ekan. Eriga aytib ketibdi-ku. Oyi, jim o'tiringsiz. Hech bo'lmasa oyimga aytib ketsa bo'larmidi? Oyim o'shani o'ylayverib, o'ylayverib qon bosimlari ko'tarilib ketdi. Uni o'ylab qon bosimlari oshmagandir. A mendan so'rasalar aytardim-ku. Bo'ldi, bo'ldi. Tinchlaninglar. Janjal qilmanglar. Hammasi yaxshi. Oyi, doim shunaqa deyaverasiz. Hali bu keliningiz bir kun boshingizga chiqib yong'oq chiqdilar. Urushga toqatim yo'q. Mana men aytdi deysiz. Opa. Ko'parlashyapsiz-da shu. Tinchgina, chiroyli kelib mehmon bo'lib ketsa bo'ladi-yu. Aytdim-ku, nimadir bo'lsa oyim aytardilar-ku menga. Nima qilasiz? Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi endi. Yo'q, yo'q. Sizlar tinch yashasanglar bo'ldi. Mana tinch ekan kelinim. Oyisinikida ekan. Voy, hali uxlamadingizmi? Soat necha bo'ldi? Oyjonimnikiga borgandim. Bilaman, oyinikiga borganingni. Bugun ozgina mazam bo'lmagandi. O'shanga doktorga chiqqandim. Yangilikni eshitib, ichimga sig'madim. Oyjonimga yetkazaman deb yugurib bordim. Bahona topvermagin. Unaqa demang. Urushmay, uxlamay keldim sizga yangilikni aytaman deb. Nimani o'ylab topding yana? Qanday aytsam ekan? Yaqinda ota bo'lasiz. Ha? Zo'ru? Zora? Oyjon, sizga shirinlik berib yubordilar. A nimaga shuni vaqtliroq aytmading? O'zingiz yo'q edingiz-ku. Ishda edingiz. Ichimga sig'may ketdi. Buni qo'y. Vrach nima dedi? Ertaga birga shifokorga chiqishimiz kerak ekan. Shifokor sizda gapi bor ekan. Bo'ldi, bo'ldi. Shuni oldinroq aytganingda seni urushmasdim. Ay, ishda edingiz-ku. A bo'pti, yur. Xo'sh, yana ikkita epizod tayyor bo'ldi. Hammasini tayyorlab qo'yaylik. Keyingi epizod tekstlar tayyor bo'lganmi? Bog' bilan ishing bo'lmasin. Bilmadim, menga umuman farqi yo'q. Rejissyor hal qiladi buni. Bugun kerakmi ekran? Lekin juda ham bugun kerak. Ha, kerak ekan ekran. Sizlar tayyorlab qo'yaveringlar. Bo'ldi, xo'p bo'ldi. Ekran kerak. Ha, mablag'lardan oladigani bor-ku. Sepa tayyormi? O'shanaqasidan kerak. Bularni ham aynan bugun kerak. Ha. Keyin kechigidek qimirlab ketmasin. Iltimos. Xo'p bo'ladi. Bor ekanmi? Elbek aka, kecha menga bitta fikr kelib qoldi. Xo'sh, bizda dizayner yo'q. O'shanga Mohir Azimovni taklif qilaylik. Lekin men uni xorijda yashaydi deb eshitgandim. Men ham eshitgandim. Shunaqa? Qanaqasiga, men o'zim eshitdim-ku. Xorijdan kelganiga bir hafta bo'ldi. Ha? Kelibdimi? Ha, kelgan, kelgan. Boshqalar taklif qilishdan oldin uni o'zimiz chaqirib olaylik. Har holda professional, bizga yordam beradi. Yaxshi bo'lardi chaqirsa. Yaxshi bo'lardi. Mayli,
Telefon rakamını topuyorlar, çakıramız. Hop, topamız buldu. Buldu, bugün çakıramız. Cesur, cesur, opanga qo'ng'iroqsan ko'tarma yaptı. Oğlum, qo'ng'iroq qilgin. Xavotir olyapman, bilasanmi nima bo'ldi? Ha, nima bo'ldi? Nima bo'lardi? Sog'inib ketdim, ko'rgim kelyapti. Uyga borib, olib kelgin, uni ko'rgim kelsa nima qilay? Oyi, kecha opam kelib ketdilar-u. Nima deyapsan? Kecha men sizdami? Jinnimisan? Kecha men bankka borgandim, qanaqasiga keldi? Bankka ertalab bordingiz, oyi? Opam, kunduz kuni keldilar-u. Men unda qachon bankka bordim? Ertalab. He? Rostami? Tushlikka tovuq yedik birga. Eslolmaysizmi? Yo'q. Vay. Sen shunaqa qilding men asabimni buzib. Men esa nechib qolyapti? Qachon nima qildim? Qayerga bordim? Sen o'zing menga o'xshamading, hamma aytadi. Dadangga o'xshading. Menga qaramaysan, e'tibor bermaysan. Dadangni ham safari cho'zilib ketdi. Keyin qizimni ham uyga yuborishmayapti. Aynitishyapti. Sen bildingmi, aynitishyapti. Sen ham unga aybdorsan, opangga qaramayapsan. O'g'lim, e'tiborli bo'lgin menga. Qiynalib ketyapman bitta o'zi. Nima qilishim kerak edi o'zi? Yana eslashib ketdi. Nima bo'ldi? O'zingiz o'rin turib qo'ymang. Ko'rikdan vaqtida o'tib turish kerak. Aytganlarimni hammasini vaqtida bajaring. Har oyda bir marta kelib, ko'rikdan o'tib turasiz. Biz nazorat qilib turishimiz kerak. Tushunarlimi? Tushunarli. Bo'pti. Rahmat opajon. Eshitdingiz? Telefondan, kompyuterdan foydalanishing mumkin emas. Serial boshlanishi kerak edi. Oyjon. Ha? Hozir bilasizmi, kelinizga asabiylashish ham, og'ir ish qilish ham mumkin emas-da. Bilaman. Lekin o'g'lim hech kim unga uyda og'ir ish qildirayotgani yo'q, jon bolam. Kelinim shu kelgandan buyon birorta ishda, yumushda menga qarashganini bilmayman. Buni o'zing ham yaxshi bilasan. To'g'ri-ku, shifoxonaga borgandik. Xo'sh, shu ozgina doktor ehtiyot bo'linglar, bundan yog'ga tushib qolish ehtimoli bor dedi. Shunga aytyapman. Tavba. Shu oddiy uy yumushlarini ham qildirmasangiz yaxshi bo'lardi. Xo'p, bolam, xo'p. Nimadir ish bo'lsa, mana Durdonaga ayting, men ham aytib ketaman. O'zi kelib yurardi-yu, uni qilaymi, buni qilaymi deb. Ha. Hali ham ko'p yumushlarimga Durdona qarashib turibdi, baraka topsin. Choyimni bo'lsa o'zim damlab, o'zim ichadigan bo'lganman, bolam. Iloji bo'lsa qattiq gapirmang, iltimos oyijon. Mayli, bolam. Kelinim o'zi men bilan gaplashmay qo'yganiga ancha bo'lgan. Endi yoshda hali. Yosh. Bir kun o'ziga kelib qolar, iltimos. Xo'p, oyijon, yoningizda man-ku. Oyi, syomkamni tugatib olay, kelaman, xo'p? Bolam, xo'p. Xavotir olma. Ha, ali, Dildor, qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshi, zo'r, yangilik bor. Ha? Ano, maslahating kerak edi, ham yordaming kerak edi. Dildor, iltimos, 15 yilni qayerda qildirgansan? Nabiringa? Qayerdan olgansan? Menga ham o'shani topib ber, jon, Dildor. Ha, qizim bo'yda bo'lib qopti, tayyorlanishim kerak. Rahmat, rahmat. Bilmadim, o'g'limni qizimni bilmadim. Egizak bo'lsa? Yo'q, hali so'ramadim. A? Ikkitadan qilib qo'yveringlar, chi bo'lmasa bittasi meni uyimda turadi, bittasi o'zini uyida turadi. Hech zarari bo'lmaydi. Nima endi bittagina qizim? Nima bo'pti? Men jonimni ham beraman Asalimga. Bilasan-u, ayamayman. Dildor eng zo'r beshni qayerda qilishadi? O'shani menga ayt. O'zing ham bor, Dildor. Bo'lmasa tezroq buyurtma qilaylik, hech qayerda topib kelishadi. Yo'g'e, bo'ldi unda tez-tez Dildor, iltimos. Kutaman lekin. Bo'pti, men bo'lmasa bilay, qani qizim nima deyapti? O'g'ilmi, qizmi, o'shanga qarab ish tutish kerak. Ha. Bo'ldi, bo'pti. Qachon? Nima? Qachon? Bo'pti. Xo'p. Kutaman. Xo'p, rahmat, Dildor. Ha. Bo'pti. Voy, asalim, shu kunlarga yetkizdi-ya. O'zingizni ko'p urintirmang, xola.
Xo'p, sizga ko'p asabiylash mumkinmas. Xo'p, juda ehtiyot bo'ling. Xo'p. Dorilarni o'z vaqtida ichib turing, xo'p? Sizga ko'p harakat qilish mumkinmas. Yo'q, hormaylar. Xo'p. Assalomu alaykum. Ki bolam. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ki. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Nima bo'ldi yana? Mazangiz bo'lmayaptimi? Yuragimni mazasi bo'lmayapti. Kuni bo'yi mana bu bitta uyda yotaverganingizdan keyin shunaqa bo'ladi. Agar mana shu ko'chada yurib, shifoxonaga piyoda borib turganingizda shunaqa bo'lmasdi. Ularga ko'p yurish mumkin emas. Qon bosimlari oshib ketgan. Mazalari bo'lmayapti. Yo, shu yurmaganlardan shunaqa bo'lgan. Agar yurib turganlarda shunaqa bo'lmasdi. Bormoqchi edim. Yuragimni mazasi bo'lmayapti, bolam. Rahmat, men qo'ng'iroq qilaman sizga. Xo'p. O'zim sizga qo'ng'iroq qilaman. Ancha tuziyman. Rahmat, bolam. Sog'ayib keting, mayli. Qon bosimim oshibdi. Yurish mumkin emas deshti. Yuragim siqildi. Uydan chiqmaysiz kun bo'yi. Buni havoda ozgina ko'chada yurish kerak edi, oyijon. Shuning uchun siz ko'proq yuring. Ozgina qoningiz aylanadi. Mana bu operatsiyadan keyin o'zi sizga ko'proq yursin degan doktor. Mana bu qizni ham ko'p bezovta qilavermang. Bu bir oyda 30-40 marta kelib ketaversa, buni xarajat qancha bo'lib ketadi, oyi? Menga farqi yo'q. To'ydan keyin ko'ryapsiz-ku xarajatlarni. O'zi qiynalyapman. Mana bu kinoni men ham tugata olmayapman. Shuning uchun o'zingiz chiqib kelavering, xo'p? Xo'p, bolam. Ertadan o'zim chiqaman. Yoki menga ayting, o'zim olib borib kelaman. Xo'p, mayli, ajon, ketdim. Bir soatda kelaman. Bunday kasallar bir yil uzog'i bilan bir yarim yil umr ko'rishadi. Suz bering. Bollarim bilishmas. Aka, hozir birinchi navbatda buni olamiz. Keyin uni olamiz. Chunki buni menimcha buni olishimiz kerak. Aha. Aha. Buning uchun bizga kamera kerak. Uzr. Vaqtingiz bormi? Ukajon, ishlab turibman, ko'ryapsan-ku, nima gap? Hozir men internetdan tajribali doktor topdim. Kinoyimizda nima doktor bormi? Nima kasalxona bormi? Yo'q, siz noto'g'ri tushundingiz. Nimaga bo'lmasa aytyapsan? Aka, oyingizni o'sha doktorga ko'rsatsa demoqchi edim. Jasurjon. Labbi. Ko'ryapsan, ishlab turibman, birinchidan. Ikkinchidan, operator 2 kunda tugatmasa, meni bo'ynimga pul qo'yib qo'yadi. Yo'q, u tajribali doktor. O'zbekistonda ancha ko'p kasallarni davolagan. Oyim yaxshilar. Har kuni vrach boryapti, qarayapti. Yo'pang bu narsa dedimi? Yo'q. Nimaga unaqa deyapsan bo'lmasa? Elbek aka, axir onangiz-ku. Bo'lmasam o'zim ko'rsatib kelay o'sha doktorga. Yo'q, unaqa demagan. Hozir ishlab olaylik. 2 ta epizodimiz qolgan. Kechki payt soat 8 larda eslatasan, xo'p? Xo'p. Bo'lmasa aka, shunisini hal qiling. Buni ertaga qoldiramiz. Xo'p, xo'pmi? Mayli. Mayli akajon. Nima gap aka, tinchlikmi? Elbek. Sizni chaqirishimdan maqsad chunki mana oyingizni operatsiya qilganimizga ham ancha bo'ldi. Xudoga shukr, operatsiyadan ham ancha yaxshi chiqqandilar. Rahmat sizga aka. Lekin oxirgi olgan tashxislarimizga qaraganda ahvoli chatoq. Onangiz nimadandir qattiq siqilgan. U kishiga o'zi e'tibor beryapsizmi? Ha? Onangizga e'tibor beryapsizmi? U kishi juda ham qattiq siqilgan. Endi shu aytgan dorilaringizni olib beryapman. Bitta dori bilan ish bitmaydi. Alohida mehr kerak. E'tibor kerak. Onangiz-ku axir. Nima desam ekan? Elbejon, onangiz ahvoli juda ham og'ir. Tushundim. Shuning uchun yaxshilab e'tibor bering. Keyin afsuslanib qolmang. Elbejon, aytgan gaplarimga yuzaki qaramang. Anur reisim. Bo'ldi aka, harakat. Assalomu alaykum. Sharoitni ham ko'rib turibsiz-ku. Yaxshimisiz? Aka, rasmga tushsak maylimi? Mayli, mayli. Bor, rasmga olaman. Aka, sal kulibroq tushing. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Bo'ldi, rasmga oldim. Rahmat aka. Xo'p. Sog' bo'ling. Mayli, og'riq qilgan bo'lsam-da. Yaxshi qoling. Aytgan gaplarimga yuzaki qaramang. Kulib ham tushmadilar.
Vay be, yaxshi yamit kino chiqib yulduz bo'lib qopti. Ha. Yigitlar, mumkinmisizlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum. Hozir bu bola qanday ahvoldaligini bilasizlarmi? Yo'q. Onasi juda ham og'ir ahvolda. Shu ahvolda sizlar bilan rasmga tushishga vaqt topyapti-yu, gapirayotgan gapinglarni qaranglar. Uzr. Uyatmasmi? Xo'p, xo'p, uzr, uzr, uzr. Endi qo'shuv. Assalomu alaykum, xola. Ana, va alaykum assalom, ke qizim. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, rahmat. O'zing yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Siz yaxshi ko'rgan mevalarni olib chiqqandim. Voy, yana ovora bo'ldingmi? Yo'q, ovorasi bor ekanmi, xola? Ishlaringiz bo'lsa bemalol aytavering. Rahmat. Kecha o'g'lingiz oyimni ko'chada ko'rganlarida aytgan ekanlar. Nimani? Qarashib borsin deb, kelinizni mazasi yo'q ekan, og'ir ish qilish mumkin emas ekan. Shunga ishlaringizga qarashib borgani chiqqandim. Ayyo, o'z bo'yida nima ish bor, bolam? Rahmat. Bo'lsa aytaman. Bo'lsa bemalol chaqiravering. Mayli, yaxshi o'tiring. Ishingiz bo'lsa tortinmasdan aytavering. Aytaman, aytaman. Chiqib turing, xola. Yo, ishlarim bor edi. Keyin chiqaman. Xo'p, xo'p, rahmat, bolam. Ay, o, mana buni qara. Mana, yaxshi ishlading. Bittasini yeb olqani. Rahmat. O'h, menga qara. Namuncha bunaqa qilaverasan. Odam ham shunchalik bo'ladimi? Aytgin, namuncha soddasan. O'h, shu bitta ishni ham eplolmaysan-a? Menga qara, shunchalik bo'lsa pulini men to'layman. Men beraman o'sha pulni. Meni tug'ilgan kunimda hammasi bo'lishi kerak. Bir xil kiyinib olinglar, tushundinglarmi? Bir xil. Ana Dilfuzi to'yidagi kiygan ko'ylaklaringni kiymalaring, tushundilaringmi? Hay. Kiyma. Hay, kelinjonim. Oyjon? Sizga ko'p gaplashish mumkin emas. Ayniqsa telefonda doktor aytgan-ku. Asabiylashmang, juda ham asabiylashyapsiz. Oyjon, dugonam bilan gaplashib o'tiruvdim. Bitta muhim ish. Shunday gaplashib oling, maylimi? Mayli. O'zingizni ehtiyot qiling, xo'pmi? Xo'p. Menga qara. Hammaga aytgin, tushundingmi? Hammani yig'gin. Men bilmayman, men har bittining uyinga bora olmayman-ku. Hammaga bittadan taklifnoma berib chaqira olmayman-ku, to'g'rimi? Meni eshit. Meni tug'ilgan kunim shov-shuv bo'lish kerak, tushunyapsanmi? Hamma kutyapti. O'zi necha oydan beri, bu turmushga chiqqandan beri biz uni ko'rmaganmiz, nima qilyapti, hayoti nima bo'lyapti deb tushunyapsanmi? Hamma qiziqyapti. Hamma kelish kerak tug'ilgan kunimga. Eshityapsanmi? Meni eshit. Ko'k ko'ylak, ham men ko'k ko'ylakda bo'lishlaring kerak. Pul muammo? Men beraman o'sha pulni. Dugun ajon, tezroq xalqiga iltimos. Bo'pti, bo'pti. Qaynonam narg uyida bo'layaptilar shekilli. Bo'pti. Opa. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi. Menimcha unchalik o'xshamayapti. Rahmat, menda xavotir olma. Yo, Elbekka gapirib qo'yaymi? Yo, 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 yo. Yo, jiyanlaringiz birortasini keltirib qo'yaymi? Yo, yo, yo. Aytavering, opa. Ozgina yuragim bilasan-ku. Oke, yaxshiman. O'zing yaxshimi? Rahmat. Yaxshi borib keldingmi? Rahmat. O'zi shu 15 kun xuddaligi 1 yil deb o'tdi. Sizni o'ylab juda qiynalyapman, opajon. Qani Elbek? U kelin yarim soat bo'ldi. Bir choy poy keltirmadi. Men juda xavotirdaman. O'shalarni yonini olib o'tiraverasiz. Bir og'iz aytmaysiz. Yo'q. Kelinimi mazasi yo'q. Qarashyapti. Hammasi yaxshi, uka. Xavotir olma. Yaxshiman. Agar yordam kerak bo'lsa, qiynalib qolgan bo'lsangiz, menga ayting. Mendan yashirsangiz. Xafa bo'lmang, opajon. Jo, ukam, boringa shukr. Suyangan to'g'ri. Vrachni aytganlarini gapirmagin hech kimga dedingiz. O'shandan beri o'ylab yuraman. Bilishmasin. Hech kim bilmasin, sirligicha qolsin. Xo'p, ona tayyora? Ha, ona tayyor. O'g'il. Tayyor. Haligi kelinni rolini o'ynayotgan qiz rosa qiynayapti. Shu bilan gaplash. Ha, bo'pti, o'zim gaplashaman. O'zi syomkani? Aka, shuni harakatidamiz. Ko'rmaysizmi, ana u qiz qiynayapti. Qani Grimyor? Sen tayyor tur. Sen qatnashchilarga qo'ng'iroq qilib chiq. Kamera tayyormi? Tayyor. Aha, bo'ldi. Hammasi joyida bo'lsa, xo'p. Kelishi bilan boshlaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, keling. Va alaykum. Qo'ng'iroq qilgan ekansiz, mana ishlab o'tirgandim. Ovozni o'chirib qo'ygandim. Nega onangga qaramay qo'yding? Oyim yaxshi edilar. Ko'rdim.
Kelin o'zi bilan o'zi ovora. Telefondan kuni bo'yi bo'shamaydi. Borganmi deysiz? Ye bola, menga qara. Onang bir ahvolda. Quloqingga quyib ol. Agar onangga qaramasang, olib ketaman. Bo'ldi. Lekin sendan buni kutmagandim. Ha, ketib qoldim. Boraychi nimadirkin? Siz aytgan folbindagiga axiri bormasam bo'lmaydi. Mayloji. Grimga kerakli hamma narsani olasan. Sen hamma aktyorlarni rasmlarning orqasiga telefon raqamlaridan topib, malikaga berasan. Sen hammani chaqirasan. Aka, siz kechagi masalan xalqmasangiz bo'lmaydi. Sen Boburjon, kamerang ishlamay qolib, hammasini yana bo'ldi, bo'ldi, iltimos ukajon. O'sha kuni ham xo'p deganding. Ko'rding-ku nima bo'ldi? Syomkani to'xtatdik. Iltimos, bir-birlaringa qarashib turinglar. Yordam berib turinglar, iltimos. Bo'ladi. Demak, bunday. Ye, keling, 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 marhamat. Uzr, ular bilan o'ra bo'lib o'zgarib ketibsiz. Tanimabman-ey. Endi o'zim o'zgarib ketibsiz. Ishlayapmiz. Eshitdim, o'ylanibsiz. Yangi filmni taklif qilaman desam yo'q ekansiz. Tabriklayman. Rahmat. Xush kelibsiz. Marhamat, bular xodimlarim va do'stlarim. Ye, sizlar so'ragan Mohira Azimova mana shu kishi bo'ladilar. Aha. Assalomu alaykum. Yaxshi. Mana shu bola Mohira opa bo'lmasalar bo'lmaydi deb rosa tixirlik qildi-da. Xullas, bugun siz yo'q. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum opa. Demak, gap bunday. Ishlab turgandik. Yaxshi keldingizmi? O'z ishimizni taqdirlaymiz. Tinchmisiz? Masalan, sizga nima ish berdi? Senda gapim. Bo'ldi, bo'ldi opa, o'ting marhamat. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Jiyanlarim katta bo'lyaptimi? Katta bo'lyapti, rahmat. Seni xotining ana u folbinga borayotgan ekan. Men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Qanaqa folbin? Haligi qo'shnim folbin bor-ku, o'shanikiga borayotgan ekan. Gulimi? Ha, Gulim. Hozir gaplashdim-ku telefonda opa. Gapirayotgan gapingizni qarang. Voy. Menga qara, sen tug'ishgan opayni gaplariga ishonmasdan anava xotinchayni yolg'on gapiga ishonyapsanmi, a? Xotinim menga yolg'on gapirayotgani yo'q, opa. Qo'ng'iroq qilsam, do'kondan suv olib chiqyapman, dedi. Sen qachongacha uni mendan ustun qo'yasan, a? Opa, men qachon sizdan ustun qo'ydim, men? Men? Meni oilamga bo'lib ko'rmayapsiz. Sen minglama menga, tushundingmi? Men seni dadamni davomchisi bo'lasan deb o'ylagan edim. Hech bo'lmasa onamni o'ylasang bo'larmidi? Uyda. Nima qilyapman, onamni o'ylamasdan? Kasalxonaga olib borib, har kuni 2 soat vaqtimni ketkazyapman. Gapirma menga. Baqirma, tushundingmi? Uydagi ahvolni ko'rgin. Bir piyola choy damlashni bilmaydi seni xotinchang. Yana shu gapni. Qachon qarasa, o'tiradi telefonda. Gaplashgani, gaplashgan. Bunday bir choy damlab, bunday bir ish qilishni bilmaydi. Ko'chama-ko'cha yurgani yurgan. Sen endi shu xotiningni ustun qo'yib, bizni 2-chi o'ringa qo'ydingmi, a? Opa, qachon unday qildim? Nimaga unaqa deb yerasiz? O'zingizdan o'zingiz men o'zim mataylab qilayotganim yo'q qo'pa. Menga men sendan kutmagan edim. Hech bo'lmasa xotindan ko'ra onamni o'ylasang bo'lardi. Tushundingmi? Men seni otamni davomchisi bo'ladi deb o'ylagandim. Xayf sendagi o'g'ilga. Opa. Nimaga bunaqa bo'lyapti? Nimaga? Nega? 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 Alo. Alo, Guli. Alo. Qayerdasan? Uyda? Qanaqadir domla meni kimnidir uyiga bordingmi, bormadingmi? Menga qara, meni aldashga harakat qilma. Nima? Xo'p, shuni menga oldin aytib qo'ysang bo'lardi-yu, biroqiz aytib qo'ysang o'larmiding. Opam bilan yuz ko'rmas bo'lib ketishimga ozgina qoldi-ku, Guli. Nimaga unaqa qiynayapsan meni? Bo'ldi, bo'shab qo'ng'iroq qilaman, uyda bo'lib turgin. Uf. Oyi, nima bo'ldi? Yana boshladingizmi ish qilishni? Ha, endi. Menga bering. Yo'q, o'zingizga menga bering. Yo'q, qo'ying kelinjon, sizga mumkin emas. Oyijon, mumkin emas deysiz. Butun mahallaga yomonlaysiz. Hammaga g'ibat qilib o'psiz. Bilmaydi deb o'ylaysizmi? Qizingiz kelsa yomonlaysiz, o'g'lingiz kelsa yomon ko'rsatishga harakat qilasiz. Nimadirlar deb. Voy ola. 3 kun qani olib ketib ko'rsinlar chuylariga. Ko'ramiz, chiday olarmikanlar. Voy kelinchi. Nuqul o'zingizni kasalga solib olasiz-da, oyijon.
Bunda sal mana shu ahvolimni tushunsiz bo'ladi-ku. Homilador ahvolimda ham meni yomon ko'rsatishga harakat qilasiz-a, tovba. Yo'q, yo'q, kelinjonim, siz asabiylashmang. Sizni bilmasam ekan-a. Elbek akam ham xafa mendan. Opam ham xafalar. Kelsalar nuqul oyimga qaramaysiz. Choy qilib bermaysiz deydilar. Noliysiz-da, shuni yo'q shunaqa deydilar. Men kechirim qilmaganman. Qo'y bo'ldi, qilmayman. Siz ham qilmang, men ham qilmayman. Kiring ichkariga. Bo'pti. O'g'lingiz keladilar hozir. Yana yomon ko'rsatishga harakat qilmaymi-da? Xo'pmi? Damingiz oling, mayli. Charcha. Qizim. Allo. Ha, sal qizim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyjon. Ha. Alo, kuyoviz boru. Xo'sh. Bittasi bilan yurarkan. Yo'q. Kim ekan? Bitta aktrisa qiz. Ko'rsangiz taniysiz. Yo'q. Qo'y, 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 siqilma qizim, siqilma. O'zim ham ko'nglim sezgandi-ya. Bilib turdim-a, gumonim bor edi-ya. To'xtab tur. Onasi ham indamayaptimi? Indamayapti. Gapirmadingmi? Qaynonangga gapirmadingmi? Qaynonam nima ham derdi, oyjon? Qiziqsiz. Meni faqat qo'yishdan boshqa narsaga yaramaydi. Ana esingdami, qadringni bil degandim. Sizga aytsam, oyjon, o'zi bir oyog'i yerda bo'lsa, bir oyog'i go'rda bo'lib yotibdi. Rusi jonimga tegib ketdi. Aytsang bo'lardi, o'g'li bilan gaplashib qo'yardi. Oyi, nima ham derdi? O'zi masasi bo'lmay yotibdi. O'g'li uni uchun farishta. Men nima ham derdim, oyjon? Bo'pti, o'zim hal qilaman. Bo'pti, oyi. Mana shu masalani hal qilaylik. Siqilma. Siqilma qizim. Hal qilamiz. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizmi? Vaqtli kelibsan. Nima bo'ldi? Ishim ko'p deding-ku. Yo'q, hozir kelinni chaqirganda. Anaqa. Qani shu yodamsiz? Hozir kirib chiqaychi, nima deydi? Ha. Nima gap? Nima chaqirding? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shunchaki sizni ko'rgim keldi. Syomkadan qoldirib meni shunaqa payt chaqirish shartmi-da? Axir, homilador ayollarni jinnidan farqi yo'q deyishadi-ku. Guli, men senga ming marta aytganman, kompyuter oldida o'tirmagin. Keyin stulda ko'p o'tirish mumkin emas senga. Urushmang. Siz haqingizda so'nggi yangiliklarni ko'rgim keladi. Men seni ering bo'lsam, men haqimdagi yangilikni o'zimdan so'rasang bo'ladi-ku. Bilasan-ku qayerga boraman, nima qilaman, bo'ldi. Yopgin kompyuterni. Jahli chiqqanda bir ham yoqimtoy bo'lib ketasiz. Rostdan ham homilador ayolning g'ir jinnidan farqi yo'q ekan. Bo'pti, tinch o'tir, men syomkaga borib kelay, 2 soatda kelaman, xo'pmi? Ha, oyijon. Yaxshi o'tiribsizmi? 5 daqiqaga o'tirgin. Qaragiya, syomkaga shoshturgan. Mana bu rasmni qara. Voy. Ko'rdingmi? Yaqindagini qandoq eding. Qara. Ha. Esladingmi? Dadamni birinchi filmlardan keyin tushgandik. Endi o'g'lim otayni orzularini hammasini ro'yobga chiqargin. Esingdami? Otang juda ham yaxshi filmlar olaman deb niyatlar qilgandi. Endi shularni hammasini sen davom ettirgin. Institutga yetaklab obordim. Mana yaxshi bitirding. Birinchi ishlaring yaxshi bo'ldi. Rahmat. Ko'pchilikka ma'qul bo'ldi. Endi ham shunaqa bir filmlar ol, xalq ko'rsin. Aytganingiz kelsin. Ma'noli bo'lsin. Albatta, oyijon. Shu bilan bir qatorda meni ham, xotiningni ham, oilangni ham unutmagin. Yo'q, yo'q, oyijon. Otayni orzularini hammasi ushalsin. Sen meni eng yaxshi ko'rgan erkatoy o'g'limsan, bola. Rahmat, oyijon. Faqat oyi shu syomkaga shoshib turgandim. Shunday borib kelib, bemalol o'tirib gaplashamiz. Xo'p. Meni duo qilib turing, xo'p? Xo'p. Yaxshi o'tiring, sizni yaxshi ko'raman. Yaxshi bor, Elbek. Aytadigan gaplarim ko'p edi. İçimde kalıp gitti, eh bolam, ha? Otenge okşadın, otenem hiçbir yapını ahır gece işitmezden kitip yuvarardı. Elbek, bolam,
Mana bu aytgan so'zlarimni hammasini bitta-bitta yodlab olding-a? Mana shularni chiroyli qilib aytib berasan. Xo'p? Esingdan chiqib ketmasin, xo'p? Barakalla. Hamma tayyormi? Motor, ketdik. Guli, mana shu yerda seni epizoding bor. Sen oyinglarni xafa qilib qo'ygansan. Ularni ko'ngillarini olish uchun kechirim so'rashing kerak. Tushundingmi? Qani, ketdingmi? Tayyormisan? Motor, qani boshladik. Kechiring oyijon, boshqa unaqa qilmayman. Iltimos, kechiring oyijon. Yaxshi, davom etamiz. Assalomu alaykum dadajon. Xalq bermaydimi? Yaxshi ishlayapsiz. Nima qilib turibsizlar? Kadrga tushib qolyapsizlar. Ha? O'g'lingizni olib keldim. Nimaga olib kelding? Kadrga tushib qoldi-ku. Aktyorlikka qiziqaman dadajon. Mayli, sal chetroqqa turinglar. Hozir ko'ramiz. Tomosha qilib tursin. Xo'p, chetroq boringlar. Sal chetroq turinglar. Qani davom etamiz? Oyijon, boshqa xafa qilmayman. Agar xafa qilsam urushasiz. Iltimos. Zo'r yaxshi. O'rtoq rejissyor, qiynab qo'ymayaptimi? Uzr, bezovta qildim. Xo'p, stop. Onasi qo'yerga qo'ymay olib keldim endi. Hali o'zi qizimiz, yaxshi o'ynayaptimi? Yaxshi. Lekin ozroq yana tayyorlanish kerak uyda. Nimalar qilish kerak? Onasiga tushuntiring. Ko'proq tayyorlanaversa o'rganib yetadi. Lekin talanti bor. Soat 2 bo'lib ketdi. Keladimi, kelmaydimi u qiz o'zi? Qo'ng'iroq qilyapman, oysi kasal bo'lib qopti, mazasi yo'q ekan. O'zi ham xijolatda. Meni ham onam kasal, kelyapman. U ishga malika, nima deganing bu? Tushunish kerak u. Oysi ekan. Ilbeyka, siz noto'g'ri tushundingiz. Jasurjon, bu kino. Sen tushungin. Yoshsan hali bilmaysan. Kino bu. Ilbek. Qo'ying asabiylashmay. Onasi kasal ekan. Boshqa epizodlarni olib tura qoling. Mohira, siz aralashmay iloji bo'lsa, o'zi yonib turibman. Gapingiz yetmay turibdi o'zi sizni. Voy. Telefon qilib chaqirgan. Erbek, men sizni tanimayapman. Qanaqa muomila bu? Ey, menga qarang. Burningiz suqib bermang, o'zingiz bilmagan ishga. Tushundingizmi? Voy. Tushunmadim. Agar yoqmayotgan bo'lsa, ketishingiz mumkin. Yo'q. Nima yo'q? Mayli. Yaxshi. Lekin men tanigan Elbekdan asar ham qolmabdi. Ishsiz. Meni kim tushunadi, ha? Ishini qilgan. Topamiz, boshqasini topamiz. Ana Davlat aka. Nechtasi bilan ishlagan? Topib keladi. O'zi yaxshi ishlardi. Ey, meni boshimni qotirmalaring. O'zi shunda ham tashvishim yetarli. Munirpajon, yaxshimisiz? Yaxshiman. Yaxshi o'tiribsiz. O'zingizchi? Voy, aytmoqchi, sovchilarni yaxshi kutib oldingizmi? Ha. Kutib olyapmiz, opajon. Ha, endi xudo xohlasa Durdonani ham to'yini ko'radigan bo'libmiz-da, a? Ha, qani edi. O'zim ham tushunmay qoldim. Bu qiz qurg'urga hech kim yoqmayapti, deng? Nega? Qaytarganini qaytargan. Bunisi ham qaytar. Ma'qul bo'lmadimi? Bilmadim nimaga bunaqa qildi. Ha, esiz. Endi Munirpajon, hammaga aytadigan gap emas u, lekin siz o'zim opajonimsiz. Sizga aytsam bo'ladi. Shu deyman, Durdonani ko'ngli Elbejondamikan deb qo'ydim-a. Elbejon uylandi, bu qiz qurg'ur o'zgardi qo'ydi. Nima dedi deng? Hech bo'lmasa, tashqi ko'rinishi Elbekamga o'xshagan bo'lsin dedi. Bu qizni tushmagur. Lekin opajon, ko'yingizga olmayin. Aytdim qo'ydim-da. Bu yildan qolmasdan bu qizni albatta uzatamiz. Mayli, ilohim. Durdona juda ham yaxshi qiz. Peshonasiga yaxshi joyda ato qilsin. Ilohim, aytganingizga sog' opajon. Sog' bo'ling. Choydan oling. Rahmat, rahmat. Yaxshi o'tiribsanmi? Charchadim. Kim mana bu? Kim bu dedi? Mohira, ku Mohira. Qanaqa Mohira? Ha, kinodagi Mohira, kostyumer Mohira. Kinoda ishlayapti. Nimaga siz bilan rasmga tushadi? Qachon qarama siz bilan rasmga tushadi? Ber telefonni, asabim buzma. Qachon qarama oldingizda yuradi. Yoki orqangizda kiyimingizni ko'tarib yurgan bo'ladi. Yoki sochingizni tarab turgan bo'ladi. Qachon qarama shuni rasmi? Odamlar nima deydi? Meni o'ylasangiz bo'ladi-ku. Uyda o'tirib o'g'il bolalar yo'qmi rasmga tushishga? Uyda o'tirib topganing shu bo'ldimi seni? Ha, topganim shu bo'ldi.
Bundan ko'ra oyimga qarashsang bo'larmidi? Turmushga chiqib san'atimni tashladim. Ko'rganlar nima deydi? Ayting menga. Qanaqadir qalang'i qasang'ilar bilan tushib yurasiz. İşten ketdi bugün u. Bo'ldi qil. Ajab bo'pti ketgan bo'lsa. O'zingdan nimalardir topib yurmagini, urush boshlayverma. Mumkin emas senga asabiylashish. Guli, senga asabiylash mumkin emas. Baqirmay menga. Bundan ko'ra oyimga qarash dedim, bor. Tushmay o'nda rasmga. O'chir ovozingni umuman. Ko'rganlar nima deydi? Men o'ylasiz bo'ladi-yu. Sen o'ylamasan nima qilyapman? Ertaga bir qizlar bilan rasmga tushib yurasiz. Ko'ngliga og'ir botadi deb o'ylamaysizmi? Anu? Anu bu. Qo'shnimiz qizi. Nima deysizmi? Durdona. Durdona. O'shaniz. Umuman chiqmasin biz uyimizga. Qo'shni qizga nima yopishib olding endi? Chiqmasin. Nima ish qiladi? Kim qiladi uy ishlarini? Har doim oyjonimning yonlarida o'ralashib yuradi. A nima qilsin uy ishlarini qiladi? Yaxshi harakat qiladi. Ko'rishga ko'zim yo'q. Chiqmasin umuman. Albatta. To'qiyvermagin o'zingdan har baloni. Yaxshi bo'pti. Ey. Oyi. Ha, bolam. Shu anu durdona chiqmasin biznikiga qaytib. Qo'shni qizni aytyapsan? Ha, o'sha chiqmasin biznikiga. Voy, u nima yomonlik qildi? Yo'q. Ha, menga qarashib turibdi-ku, ishlarimga yordam berib turibdi. Yo, to'g'ri. Yoqmayotgan ekan Guliyga. Voy. Nimadir deganmi bilmayman. Voy, tavba. O'zingiz bu narsa deb qo'yarsiz, chiqmasin menga tinchlik kerak. O'zi rosa asabimga tegdi. Xo'p, voy, yaxshi o'tiring, hozir kelaman. Voy, tavba. Yo, qiziq bo'ldi-ku. Ha, bolam. Onani yaratmasin ekan. Onam, onam. Deysan-u, onangni 5 daqiqa eshitishga vaqt topolmaysan. Shuning uchun aytishar ekanda, onaning ko'ngli bolada, bolaning ko'ngli dalada deb. Ne umidlar bilan katta qildim. Ona to'g'risida film olding. Onalarni buyuk inson darajasida ko'rsatdi. Mayla, sendan roziman bolam. Hamma onalar ham farzandi uchun jonini fido qiladi. Mo'tabar onai zot farzandim deb yashar ekan. Sendan roziman bolam. Baxtli bo'l. Niyatlaringga yetkin. Omadingni bersin. Ey, xormo ukam? Ye. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Siyomkalar bilan charchamayapsizmi? Qani Elbek? O'zlarida? O'zdami? Ha. Xo'p. Ya, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qalaysiz, aka? Rahmat. Vaqtingiz bormi? Rahmat. Gaplashib olaylik. O'zi bor yo'g'i bir kunlik siyomga qopti. Nimaga Nargiz ketib qoldi? Meni aybim bilan ketgani yo'q, Nargiza. Men uni qayda yormagan bo'lsam, maydonga kirsam yo'q Nargiza. Nima qilishim kerak? Nimaga ketganini men hali ham tushuna olmayapman. Men bilaman nimaga ketganini. Bilsangiz toping, men syomka qilib beraman. 2 kun bo'lsa ham syomka qilib beraman. Topaman. Toping, lekin meni ayblamang, xo'p?
Bolam? Hay bolam. Voy. Gulixon? Voy bolam. Hay bolam sizga nima bo'ldi? Hay ko'zingizni oching hay Gulixon. Doktor chaqiraman hozir. Gulixon meni qo'rqitmay jon bolam. Nimaga javob bermayapti bu qizi? Alo. Assalomu alaykum. Ha, quda? Yaxshimisiz? Ha, men qizimga qo'ng'iroq qilayotgandim. Telefonni ko'tarmayapti. Tushunmadim. Nima? A? Yo'q. Hozir boraman, hozir. Voy, voy. Men nima qilmoqchi edim? Voy. Assalomu alaykum, quda. Va alaykum assalom, yaxshimisiz, tuzumisiz? Qizim qani? Ichkarida. Hushidan ketib qoldi. Nima bo'ldi? Bilmadim. Uyga kirganimda hushidan ketib yotgan ekan. Yo'q, eri qani? Qo'ng'iroq qildim. Nimagadir telefoni ishlamayapti. Gulini ahvoli qalay? Keliningiz qattiq asabiylashib hushidan ketgan. Men qarashim kerak. Uzr. Nega? Buni sizdan so'rash kerak. Quda? Bitta-yu bitta qizimmi? Sizni qo'lingizga topshirgandim. Kelin qilib oluvdingiz. O'zi aslida otasi yo'qqa bermasligim kerak edi, lekin qizim Gulini o'zi rozi bo'lganligi uchun noiloj rozi bo'ldim. Ammo sizni shunchalikka boradi deb homilador qizimni shu ahvolga soladi deb hech o'ylamagandim, quda. Voy toba. Og'zingizga erk bermay, quda. Bechora qizim. Haqorat qilmay, quda. Otasiz o'sam, o'g'limni, bolalarimni halol o'stirganman. Halol katta qilganman. Sizni qizingizdan boshqa qizlar ham ko'p edi, lekin o'g'lim sizni qizingizga uylanaman deb turgani uchun rozi bo'lganman. Agar sizni oladigan kelinlaringiz bo'lgan bo'lsa, meni ham oladigan, tanlab qo'ygan kuyovlarim bor edi, qudajon. Astag'firulloh, astag'firulloh. Keyin qizingizga kelsak, quda, shu kungacha uyimda bitta cho'pni yerdan olib, mana shu yerga qo'yganmikan? Qo'ying. Menga bir choynak choy ham damlab bergani yo'q. Yolg'on. Kelin bo'lib. Yolg'on gapirmang. Men qizimni juda ham yaxshi bilaman. Qo'ying. Hattoki eng oddiy uy ishlarini ham kuchim yetganicha o'zim qildim. Agar kuchim yetmasa, mana qo'shnilarim qilishadi. Kelin oldim nima yo'q, olmadim nima? Bo'ldi. Qo'ying. Shu kungacha sizga bir og'iz gapirdimmi? Kelinimdan shikoyat qildimmi? A? O'g'lim. Oyijon, keliningiz homilador. Unga asabiylashish mumkin emas deganidan buyon indamayman. Qizingizni barcha erkaklarga chidab kelyapman. Bir og'iz gapirganim yo'q. Bo'ldi qiling, bo'ldi. Meni shu gaplaringizga ishontirmoqchi bo'lyapsizmi? Qo'ying. Hozir shu gaplarni mo'vridimmi? Quda, qizim oldiga boray. Attay. Issiz. Tinchlikmi o'zi? Hammani yig'yapsan, tushunmadim. Tog'a. Men ham tushunmadim. Oyi, hammani men yig'dim. Hammaga men qo'ng'iroq qildim. Bu seni ishingmi hali? Ha, men ishim. Men sizni bu uydan olib ketaman. Endi ortiq chidolmayman. Mana bu keliningizni qilgan qiliqlarini va sizga bo'lgan munosabatini ko'r. Guli, qayerdasan? Qayerdasan, Guli? Assalomu alaykum, quda. Va alaykum assalom. Guli, yaxshisiz? Keling, quda. Ahvollar yaxshi. Bularni ham sen chaqirdingmi? Ha, men chaqirdim. Qiliging qursin seni. Ha? Qizim, nima bo'ldi? Nima turibsan? Men bitta gapni gapiraman. Bor narsalaringni yig'ishtir. Bu xonadonda ortiq turmaysan. Qayerga ketasiz, oyijon? Qayerga ketasiz?
Yok, menga tug'iladigan nabiramning sog'lig'i kerak, menga qarang. O'g'lim, uyda bo'ladigan kuningiz ham bor ekan-ku, a? Siz to'g'risida juda yaxshi gaplar eshitdim, rahmat sizga. Shunchalik qizimni yaxshi ko'rdingiz, hurmat qildingiz, o'z va'dangizda turdingiz, o'g'lim, rahmat sizga. Mana, opam chaqirdilar. Voy, qizingiz olib ketganingiz bilan biror narsa o'zgararmidi, a? Voy, o'lmasam. Qizingiz axir, o'zini o'ylamasa kim o'zini o'ylaydi, to'g'rimi? Voy, o'lmasam, nimalar deyapsan o'zing? Qizim hammasini qo'y, o'zing yashamasan. Voy, bu bechora qizimga shifokorlar asabiylashmadi deb aytishgan. Siz kuyov meni oldimda shunaqa baqiryapsiz, men yo'g'imda nima qilasiz, a? Mana sizni haqiqiy basharangiz, o'g'lim. Bu qizimni hoziroq bu uydan olib ketmasa bo'lmaydi. Bor, o'tir joyingda. Aralashma, bo'ldi. Bechora qiz. Xudo, hech qayerga ketmaydi kelinimiz. Tushundingizmi? Opa, buni olib o'tiring. O'tiring. Qo'y. Keling bu yerga. O'tiring. To'g'ri gapimni eshiting, men baribir hech qayerga bormayman. Bo'lmagan gaplarni gapirmasangiz, chopa. Men baribir oyimni olib ketaman. Ey bola, opam o'zi asabiy. Menga qaranglar. Xotiningiz. Quda. Men qarayman, gul. Hammasi yaxshi bo'ladi. Siz to'g'asi, qo'ying, aralashmang. Biz o'zimizni oilaviy mojarolarimizni o'zimiz hal qilamiz. Men ham shu oilani a'zosiman. Qizingizga bu xonadonda sizdan ham ko'ra yaxshi munosabatda bo'lamiz biz. E'tiboringiz uchun. Bilmadim-u, lekin mana shu xonadoningizga kelib qizim kasaldan bosh chiqmayapti. Hech qanaqa. Buni qizingizning o'zi qo'lidagi haligi telefonlari, internetlari bilan o'zini o'zi asabiylashtirdi. Menga qarang, to'g'a. Men sizni kuzatib qo'yaman. Agar bu uyda sharoit bo'lmasa, agar mana shu qizimni bu uyda qadri bo'lmasa, nima qilaman bu uyga qizimni tashlab? Men ne orzular bilan turganman bu qizimni, to'g'a? Bo'pti, bo'pti. Qizim, tur keyin. Yuring. Men seni tashqarida kutib turaman. Bilib qo'y, men senikiga ikki dunyoda ham bormayman. Oyijon, qo'shnilar oldida uyat, meni yolg'iz o'g'lim qayerda bo'lsa, o'sha yerda yashayman. Nimalar qilib qo'ydik? Oyijon, nimaga siz bunaqa deysiz? Men axir sizni o'ylayapman-ku. Biz uyimizda tinch yashaymiz, mana bular. Bir og'iz mendan so'ralaysanmi? Shuncha janjalni nima keragi bor edi? Menga yaxshilik qilaman deb qaytinga yuragimni mazasini qochirdi, qizim. Oyijon, yig'lamang. Oyijon, meni kechiring. Men siz o'ylab qilgandim bu ishni. Men uyimda yashasam shuncha xor bo'lmaysiz, oyijon. Nima qilasiz? Shu kelin bilan yasha. Bo'ldi. O'g'lingiz sizni qadringizga yetmaydi. Gapirma dedim, bo'ldi. Bo'ldi. Qilg'ilingni qilib bo'lding. Endi opamga o'zimiz qaraymiz. Bor, sen ishingga boraver. Men Elbek bilan o'zim gaplashib oldim. Ajralib ketmasin, jon. Hech kim ajrashmaydi. Oilasi buzilmasin. Kelinim, devorama esaraman qo'liga. Elbek qo'ydi da, oyijon, lekin bilgandan qolmaydi. Hech ham unaqa bo'lmaydi. Men gaplashib qo'y. Hech emas, olib ketay siz. Buni jo'natib yubor. Hech qayoqqa ketmaydi. Jo'natib yubor. Bo'ldi. O'zingizni bosing, opa. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men borman-u. Siqilmay o'qing. Bu. Men bor ekan, men kech qayerga ketdim. Hech kim ajrashmaydi. O'zingizni bosing. Bu. Qutilib olsin. Ay. Oy. Ay. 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 Oyjon. Oyi. Ha, voy bo'lmasam qizim. Voy nima bo'ldi? Dardingiz bu. Voy aylaning. Voy ehtiyot bo'ling. Ehtiyot bo'ling. Ay. Ah, hozir. Turing. Ehtiyot bo'ling. Jon qizim, chiday qizim, chiday. Xo'p, buni so'zlarni haligi aytib turasizlar so'zlarni. Keyin soat 3 da tugatib bo'lib, keyingisiga o'tib ketamiz. Qo'ng'iroq qilyaptilar. Aha. Alo, ayajon. Bolam kelini dardi boshladi. Ha, yo'g'i. Kasalxonadamiz, kela qol. Yo'g'i. Tezroq. Bo'ldi, bo'ldi. Men hozir boraman. Men ketmasam bo'lmaydi. Guli raddomda ekan. Mana buni sen olib turgin. Iya. Alo. Elbek sizmisiz? Ha, men Elbekman. Onangizning mazalari qochib qoldi. Tez yetib keling. Nima? Shahar markaziy shifoxonasiga. Ha, nima? Sizni so'rayaptilar. Men hozir kelaman.
yüreğimning dert tolası, qalbimning mungli nolası, ko'zlarim sog'inch jolasi onam. Yuragimning dard tolasi, qalbimning mungli nolasi, ko'zlarim sog'inch jolasi onam. Oyjon, hasratlarin ichga yutgan, meni tashlab ketmang. Dardim ayta olmay berkitgan, men sizni qadringizga yetmadim. Sizni ko'p xafa qildim. Hammasini kechindim, kech. Iltimos tashlab ketmang. Mening kelishim zor kutgan onam. Onam, onam. Yuzlari yorug' oyligim, mening yo'qotgan boyligim. Yuzlari yorug' oyligim, mening yo'qotgan boyligim. G'animatim chiroyligim. Ey Xudo, onamni asra. Ular menga juda kerakdir. Oyimga biror narsa bo'lsa men nima qilaman? Onamsiz yashay olmayman. Yayrab qunab yurmaganim, davru davron surmaganim. Yayrab qunab yurmaganim, davru davron surmaganim. So'nggi dam ulgurmaganim onam. So'nggi damda ulgurmagan onam. Dardustam birlam qarab, ko'zlari meni axtarib. Dardustam birlam qarab, ko'zlari meni axtarib. Vidolashmay ketgan g'arib onam. Vidolashmay ketgan g'arib onam. Omonatgina mehmonim, yolg'izim tanho insonim. So'nggi so'zlari armonim keldim. Qayerda yuribsan? Keliningiz. Mana tashxislarni ko'r. Seni deb mana shunday ahvolga tushganlar. Hammasini o'qib chiq. Ahmoq. Tinchlik opa. Kirganingda bilasan. Sen endi eslatdingmi onangni? Ah, shu paytgacha qayerda eding? Onamni shu ahvolga tushirgan sen bo'lasan. Agar onamga biror narsa bo'lsa, men seni kechirmayman. Tushundingmi? Men necha marta onamni olib ketmoqchi bo'ldim uyimga. Lekin onam sen o'yladilar. Shu paytda ham sen o'yladilar. Bu yerda o'g'lim turgan joyda ko'mlikda nima qilaman? Odamlar nima deydi? O'g'limni ustidan kulishadi. Men bora olmayman. O'g'limni yonida bo'lishim kerak dedilar. Meni kechir. Agar uyimga biror narsa bo'lsa, men seni kechirmayman. Tushundingmi? Men seni kechirmayman. Oyjon, bizni tashlab ketmang iltimos. Men sizga farzand bo'lib hech narsa qilib bera olmadim. Mehr bera olmadim. Siz uyimizni farishtasi ekansiz. Iltimos, ko'zlaringizni oching. Men siz uchun vaqt topolmadim. Azizda, aybdorman. Faqat meni kechiring oyijon, iltimos. Meni qo'rqitmang. Men sizsiz qanday yashayman? Siz meni yonimda bo'lishingiz kerak. Meni kechiring. Kechir. Oyijon, yuring, yuring. Bu yerda turish mumkin emas. Yuring. Qayinoning qo'ng'iroq qildi.
qizli bo'lsa. Oy jonim. Doktor. Oyim yaxshilarmi? Biz qo'limizdan kelgan hamma ishni qildik. Allohning irodasiga. Nima? Harakatingizni qilinglar. Nima? Nima? Nima dediz? Oyjon! Oyjon! Elbek! Oyjon! O'zingiz uchun bardam bo'ling. O'zingizni qo'lga ol. O'tiringlar. Bardam bo'lsin. Ey dostum, ey dostum, davlating imkoning bo'lsa, tulporing choparga maydoning bo'lsa, manziling ko'zlagan karvoning bo'lsa, eng avval otangni qadrini bilgin. Eng avval onangga yaxshilik qilgin. Zeb-zinat ustunmas ota onangdan, mol davlat ustunmas ota onangdan, hashamat ustunmas ota onangdan, maishat ustunmas ota onangdan. Eng avval otangni qadrini bilgin. Eng avval onangga yaxshilik qilgin. Bugun qadaq tutib turgan dilbarlar, yiqilsang bir kunda tashlab ketarlar. Odam bo'lib ortga solgin bir nazar. Eng avval otangni qadrini bilgin. Eng avval onangga yaxshilik qilgin. Oppoq sochlarda sabr beshigi, ajillar qatori jabr beshigi, biz ochib turmasak mehr eshigin, qarsillatib yopsak qadr eshigin, ulgur ochilmasdan qabr eshigin. Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Ey dostum, ey dostum, davlating imkoning bo'lsa, tulporing choparga maydoning bo'lsa, manziling ko'zlagan karvoning bo'lsa, eng avval otangni qadrini bilgin. Eng avval onangga yaxshilik qilgin. Boshqa ishingni qo'y ey Ahad Qayyum. Eng avval otangni qadrini bilgin. Eng avval onangga yaxshilik qilgin. Bor boyligi naqding shular emasmi? Bor davlatu taxting shular emasmi? Axir sening baxting shular emasmi? Eng avval otangni qadrini bilgin. Eng avval onangga yaxshilik qilgin. Ey dostum, ey dostum, davlating imkoning bo'lsa, tulporing choparga maydoning bo'lsa,
منزلین کزلگن کروانین بلسا این اول آتین قدرن دلگن این اول آننگ یخشلت تلگن این اول آتین قدرن دلگن این اول آننگ یخشلت تلگن